qaysi inson ketgurini yotishi bilan Azroil alayhissalom lashkarini jo'ratar ekan, tezda borib jonini olib kelgin. Bu bugun ibodat qilmadi, namozni xuftonda o'qimay yotdi. Shuni ibodat qilmaganligi uchun, xufton o'qimaganligi uchun tezda qabzroq qilib kelgin der ekan. Shunda Jabroil alayhissalom ham o'zini lashkarini jo'ratib, "Yo rahim qilinglar, hozir o'qiydi, hozir o'qiydi" deb u jonini olaman deb turar ekan. Bu hozir o'qiydi deb tong ottirib yorar ekan. Qo'rqish kerak. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ko'chada ketayotganda bir alomon keldi. Alomonni oldida bir tuya keldi. Tuya tilga keldi. "Al-amon, al-amon ya Rasululloh" dedi. "Yo Rasululloh, meni saqlab qoling" dedi. Tuya tilga kirdi. Orqasidan hali odamlar yetib keldi. "Nima gap?" dedi. Odamlar aytdi, "Biz bu tuyani sotib olganmiz. Yuk tashiymiz, suv tashiymiz, xizmat qilamiz, qildiramiz. Bizi xizmatimizni qilmay qochib kelyapti" degan ekan. Rasululloh tuyadan so'radi, "Bular seni pulga sotib olgan ekan, shularni xizmatkarisan. Nima uchun sen bularni ichidan qochib kelyapsan?" deganda, "Yo Rasululloh, bular turgan qishloq qavmlari namozni xuftonda o'qimay yotadi. O'shalar namozni xuftonda o'qimaganligi uchun kechasi balo kelib qolsa, baloda qolib ketmay deb qochib kelyapman. Agar bular sizlarga va'da qilsa, xuftonda o'qib yotamiz desa, ene borib xizmatini qilaman" degan ekan tuya jonivori. Benamoz sabablik hayvonlarga ham zarar kelishi mumkin ekan, xonadondagi hayvonlarga zarar kelib qolishligi mumkin ekan. Qarang-da. Bir vaqt